assalomu alaykum hurmatli suhbatdosh zebis ahmedovaman psixolog psixoterapevtman siz va sizning oilangiz loyihasida bugungi mana shu karantin kunlarida oilangizdagi farzand tarbiyasi oilangizdagi ichidagi mehr Ää... talablari va ilm bilan o'sha narsalarni tahlil qilishga psixologiya ilmidan biroz lavha ulashmoqchiman mana farzandlaringizga qarab ular kim bo'lishini orzu qilib bularga nimalarni o'rgatishim kerak deyishingiz mumkin yoki nimaga bu darsini qila olmaydi nimaga bu ma's'uliyatni bo'yniga ololmaydi deyishingiz umuman olganda har bitta inson o'zini kopiyasini yaratadi bu kopiyasi uni bolasidir mana shu bolasidagi holat ota onaga o'zi haqida ma'lumot beradi siz nimani yomon ko'ryapsiz bolada o'sha sizda ma's'uliyatli emasmi demak siz bolaga dars qilishiga yoki savollarga javob berishga ma's'uliyatli bo'lmagansiz va farzandingizga qarab albatta bu kim bo'ladi derkansiz qaysi kasb egasi bo'lishini va buni qanday aniqlash kerakligini o'ylab ko'rasiz mana sizga bir shu haqida ma'lumot beraman ya'ni insonni miyasi ikki qismdan iborat o'ng ya, miya yarim sharlari va chap miya yarim sharlari bor o'ng miya yarim sharlari hissiyotga javob beradi chap miya yarim sharlari esa mantiqga javob beradi tashqi olamni o'ng miya sharlari qabul qilsa bu odamlar hissiyotli odamlar bo'ladi tashqi olamni shu dunyoni chap e, miya yarim sharlari e, birinchi o'rinda qabul qilsa bunday insonlar mantiqli insonlar ya'ni har hmm. bitta narsada mantiqni topa oladigan insonlar bo'lishadi bu undan keyingi e, gap shunaqaki mana shu ma'lumot miyaga kirgandan keyin u e, bir nima qiladi hazm bo'ladi chaynaladi e, fikrlanadi va qaror chiqadi endi fikrlash jarayoni uni ilmiga tajribasiga e, maslahat olishiga kitob o'qishiga izlanishiga oldiga qo'ygan maqsadlariga bog'liq mana shu o'rtadagi holat va qaror chiqadi qarorni ham yoki o'ng miya yoki chap miya o'ng miya qaror chiqarsa hissiyotli qarorlar chiqadi chap miya qaror chiqarsa mantiqli qaror chiqadi bundan bilib turibsizki demak sizning farzandingiz yoki hissiyotli bo'lishi mumkin yoki mantiqli bo'lishi mumkin ya'ni chap va chap miya ishlasa dunyoni mantiq bilan ko'rib mantiq bilan qaror chiqarsa bunday bolalar hamma narsani vaqtida qiladigan sumkasini ichida hamma narsa tartibli bo'ladigan javonlarida tartib bor gaplarini ichida birinchidan ikkinchidan deb gapiradigan menga besh minut vaqt kerak deydigan E, gaplarni aniq so'rab aniq javob oladigan bolalar e, hatto bunaqa bolalarni yoshligidan ko'rib qo'rqib ketasiz u oh, e, o'yinchoqlarni shunaqa joy joyiga taxlashini ko'rib yo'q buni bu buyoqqa emas mana shu joyga qo'yaman deyishlariga qarab siz bu bola nimaa bunaqa ekan deyishingiz mumkin yoki yana boshqa bolalar bor ularning miyasini o'ng miya yarim sharlari yoni qabul qilib hissiyot bilan qabul qilib hissiyot bilan qaror <laughs> chiqarishadi ular <laughs> juda ko'p hissiyotli odamlar <laughs> muzikaga o'ynaydi <laughs> gaplarni ichiga muzikadan ya'ni maqollardan ya'ni she'rlardan qo'shib gapirishadi rasm chizishni xohlashadi biron narsani so'rasangiz hissiyot bilan javob beradi nima demoqchiman demak farzandingizni qaysi miya yarim sharlari e, ishlashiga e, dominantaligiga qarab ularga kasb e, tanlash muhimdir ya'ni mantiqli bolalardan yaxshi buxgalterlar yaxshi o'sha e, e, geodezistlar e, mantiqni matematikani hisob e, kitobni e, yodlab olishni detallarni tushunadigan e, bolalar yetishib chiqadi uy qurganda bular timirsana shunaqa to'g'ri qila oladi ammo kashf olmaydi endi man hissiyotlilar esa uy uh, qurganda man mana bunaqa qilib qurasan deb rasmni chizib beradi lekin o'ziga o'sha uyni qur desangiz uni devorlari qiyshiq bo'lishi mumkin ya'ni unda matematika sal oqsashi mumkin va o'ng miyasi dunyoni qabul qilib hissiyot bilan mantiq bilan qaror chiqaradigan dunyoni mantiq bilan qabul qilib hissiyot bilan qabul qiladigan odamlar ham bor ya'ni men sizlarga hozir miyani xususiyati haqida gapirdimki qisqa va lo'nda qilib ya'ni farzandlaringizda mantiq ilmi ıı, matematika hisob kitobga qiynalish yodlab olishga qiynalish bo'lsa ularni ko'p ham o'sha adabiyotdagi insho yozishni kutmang yoki u adabiyot o'g'il bola bo'lib ham she'r aytaveradi buncha ham bu muzikaga o'ynayveradi desangiz undan yaxshi jurnalistlar yaxshi rejissyor rassom musiqashunos umuman olganda hatto hmm. o'sha dizayner va hatto e, bir yuz yetmish etaj uyni o'sha chizgisini chizadigan bir juda yam kashfiyotchi olimlar chiqishi mumkin bularda yodlab olish qobiliyati e, biroz past bo'ladi ammo umumiyatni yaxshi ko'ra olishadi ya'ni e, detallarga emas umumiyatga ko'proq e'tibor berishni yaxshi miyasi eplaydi e, nima demoqchiman e, farzandlaringizni kim bo'lishni xohlaysiz hatto olti yoshdan boshlab farzandingizni qaysi miyasi dominantligini aniqlashingizga imkon bor va o'n olti yoshda o'n to'rt o'n besh yoshda farzandingizni testdan o'tkazib aniq miya qobiliyati qaysi kasbni egallashiga qodir ekanligini test orqali bilib olishingizga imkon bor shuning uchun qadrli muxlislar bugungi mana shu qanoat karantin kunlarida sizlarga har kuni bir ilmni Ə, bir ravo ko'rib oilangiz uchun bir duo sifatida mana shu ilmni aytar ekanman nima demoqchiman bolani test qilish kerak psixologlarda bunaqa testlar bor agar istasanglar men zebi ahmedova va mening quyidagi kitoblarimda bu testlar bor farzandlaringiz uchun bola kichkina boladagi katta qo'rquvlar degan farzand uchun kitob yozganman o'smir uchun o'zingga ishon degan kitobim bor va alohida o'smirlar uchun oila tarbiyasi uchun e, katta o'sha qalin muqovali kitob ham chiqyapti bolalar uchun o'nta raskraskalar chiqdi xudo xohlasa mana yo'llar ochilib karantindan chiqsak farzandlaringizga sotib olib berish imkoniyati bor e, mana shu kitoblarni e, ichida e, farzandingizni kasbga bo'lgan ishtiyoqini topish testi bor ayniqsa o'sha -ja, bola tarbiyasidagi murakkab holatlarda psixolog maslahat degan kitobimda olti yoshlarda sa va sakkiz yosh bolalardagi miya qobiliyatini aniqlash testi berilgan albatta farzandingizga ilm orqali yondashing adashmaysiz farzandingiz hali yosh o'zini man uni xohlayman buni xohlayman degan deyotganida unga ilmiy yondashuv bo'lsagina u o'zini uh, to'g'ri yo'nalishini topib oladi va sizdagi tanqidlardan qutuladi nimaga eplolmaysan nimaga tushunmaysan degan tanqidlar uh, bu uh, uning miyasi boshqa narsaga kuchli kuchi kuchli ekanligidan dalolat beradi farzandingizni miyasini eng kuchli tarafini iniyasını topish orqali uni hayotda miyasining uh, uh, yaxshi uh, fikrlaydigan qobiliyatini paydo qilasiz va farzandingizga butun umrga miyasida e, muhrlanib qoladigan e, bir oltin zar bering bu oltin zar u ilmdir u ilmni e, kitob o'qib matematika fizikadan olar ekan odamiy zot ilmini siz ota onadan oladi bu rahm qilish bu e, mas'uliyat bu e, aytgan gapiga javob berish e, o'z vaqtida oldiga maqsad qo'ya olish maqsadini e, qaysi joyini eplyolmasa boshqalardan so'ray olish har kuni o'zini oldiga qo'ygan maqsadi uchun harakat qilish iroda paydo qilish do'stlashish kerak do'stlarni atrofiga yig'a olish kerak emas do'stlardan ya'ni uni noto'g'ri yo'lga chorlaydigan do'stlardan qutula olish kerak joyda yo'q deya olish kerak joyda o'z fikrini bildira olish ilmi haqiqiy odamiy zot ilmidir uni ustoz emas ota onadan o'rganadi sizga mana shu qanoat kunlari farzandiniz bilan muloqot qilayotganingizda ularga hayotingizdan lavhalar aytib bering va farzandingiz sizni kuchli taraflarigizni o'rganadi kuchsiz taraflaringizni ya'ni hayotda qiynalgan kunlaringizni eshitib u bu narsani qilmaslik uchun nima qilish kerak degan savollarni beradi va siz bilan qalban yaqinlashadi mana shu kunlarda ilm sizni qidirib keldi mana shu audio audiolavha orqali mening saytim uz psixolog uz facebookda ə, telegram kanalida youtube kanalida lavhalarim bor youtube kanalida bola tarbiyasi uchun imtihonga kirmoqchi bo'lganlar uchun imtihondan albatta o'tasiz degan kitobimdan barcha audio lavhalarni ko'rishingiz mumkin vahimada psixolog maslahati o'nta dars youtubeda bor ana shu videolarni ko'rganda albatta yordam olasiz ishimga javob beraman siz va sizning oilangiz uchun duokash psixologingiz enis ahmedova